Ushbu darsimizda ayken tayyorlash uchun mustaqil vazifalarni ko'rib chiqamiz. Ushbu vazifalarni tayyorlashingiz juda muhim hisoblanadi, chunki hozir birinchi modulni yakunlayapsiz va ikkinchi modulga o'tishingiz uchun albatta ushbu vazifalarni yakunlab, tayyor holatda moderatorlarga guruh orqali yuborishingiz kerak. Moderatorlar vazifalaringizni tekshiradi va ulardagi kamchiliklarni ko'rib, sizga maslahatlar berishadi. Va albatta ishingizni tasdiqlattirganingizdan so'ng vazifalaringizni, ya'niki ana undan keyin ikkinchi modulni o'rganishga kirishasiz. Ana shuning uchun ham albatta vazifalarni tayyorlashingiz muhim. Demak, vazifalarni qanday holatda tayyorlashimiz kerak, shu haqida gaplashamiz. O'tgan darsimizda sizlar bilan deylik bir qancha icon dizaynlarni tayyorlashni o'rgandik. User icon, time icon, location icon, global icon, bundan tashqari kalendar deb nomlangan iconlarni tayyorlashni o'rgandik. Endi mustaqil vazifa uchun resurslar papkasida vazifalar deb nomlangan papkaning ichida biz uchun alohida ikkita surat berilgan. Basic UI icons deb nomlangan birinchi suratimizni ochadigan bo'lsak, u yerda o'ziga xos iconlar berilgan. Har birini alohida holatda tayyorlab chiqishimiz kerak va barchasini birlashtirib deylik guruhga yuborishimiz kerak bo'ladi. Deylik tayyorlash jarayoni biz video darslarda o'rganganimiz kabi davom etadi va shu uslublardan foydalanib tayyorlashimiz kerak. Maksimal darajada birortasini qoldirmasdan tayyorlang, chunki buni qanchalik to'g'ri va samarali tayyorlashni o'rganishingiz keyingi bosqichlarda ham anchagina yengil holatda o'rganishingizga va deylik kelajakdagi user interface dizaynlarida, umuman web dizayn sohasida faoliyatingizni yana ham tezda va samarali boshlashingizga turtki bo'ladi degan umiddamiz. Demak, keyingi vazifada ham xuddi shundoq o'ziga xos boshqa ikonkalar berilgan. Bu ikonkalar barchasi deylik tez-tez qo'llaniladigan va user interface dizaynlarida ko'p uchraydigan ikonkalar tanlab olingan. Shu jihatdan bularni barchasini tayyorlashingiz muhim hisoblanadi. O'ylaymanki, ushbu ikonkalarni tayyorlab, guruhga yuborib, keyingi bosqichda siz bilan yana ko'rishamiz degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda, amaliyotlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.